turkiyaning istanbul shahrida sanki jami masjidi bor u masjid juda mashhur masjid chunki sanki jami masjidni ma'nosi yeganday bo'ldim masjidi ekan ushbu masjidni qurgan inson boy bo'lmagan va 20 yil davomida pul yig'gan ekan qanday pul yig'gan u inson har doim nafsi biron narsani tizasa yegisi kelsa yeganday bo'ldim deb pulini olib qo'yar ekan pulni olib qo'ygandan keyin yigirma yil shunday yashagan ekan bir bitta ikki yuz kishilik yuz metr kvadratdan iborat masjid qurgan ekan masjidda bitta minora bor ushbu masjid bizga nechi masalan yigirma yoshga to'lgan bo'lsak ya'ni yigirma yil davomida shunday nafsimizni tiyib tergan yashasak bitta masjid emas bir nechta masjida yetadigan pul yig'ib qo'yishimizni ko'rsatadi ushbu ibratga ilmga undovchi hikoyalar va nafsi tarbiyasiga undovchi hikoyalar to'plami bitta kitob qilingan ya'ni marziya saydan tarjimasiga asosan olingan adam uza jannatga taklifnoma kitobida xuddi shunday iymonga islomga undovchi hikoyalar to'la o'qisangiz maza qilasiz ushbu kitob kitobsheni instagram sahifasi orqali buyurtma berishingiz mumkin